Balan daraxt ustiga qarg'a maza qilib xayol surib o'tirgan ekanda, tuxum oldin paydo bo'lgan yoki qarg'ami deb. Kim bir payt quyon kelibdi, qarab turibdi, qarg'a senga mazada debdi. Hech nima qilmasdan o'tirasan kuni bu daraxt tepasida desa, qarg'a aytibdiki, "Sen ham o'tir, hech nima qilmasdan" debdi. Shunchalik osonmi, "Ha, o'tir" degan ekan, kelibdi shunda buyur yeb ketibdi quyonni. Daraxt tagida kutib o'tirgan ekanda, bu nima xulosa beradi? Hech nima qilmasdan maza qilib, prosta yashash uchun juda tepada o'tirish kerak edi.